Motoblok xarid qilaman deb yurgan akalar endi ham shoshilmasalaring bo'lmaydi. Agroservis do'kondagina mana shunaqa instrumentlar mutlaqo tekinga berib olinyapti. Ichida ikkitadan batareykalari 48 vatt ichida zaryadniklari, undan tashqari shurpovori, ichida sverlo-pverlo bolkaga ketadigan hamma narsalari bor. Plus bu, undan tashqari mana bunaqa balgarka ham olishinglar mumkin, ko'rishinglar mumkin. Balgarka ham yangi salafan bo'ladi. Krovon firmaniki akalar. Mana shunaqa ko'rib turganingizlarga shurpovorlar, undan tashqari balgarkalar, undan tashqari dori apparat, drel, mirel, xullas uyda ishlaydigan punni instrumentlardan kela motoblok olgan klientlarimiz uchun har bitta motoblokka bittadan qo'shib beryapmiz. Faqatgina shartda kela shu videoga bitta like deb bosib turib, kommentga kirib omad deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz, mana shunaqa yaxshi-yaxshi instrumentlardan biri sizniki bo'lib qoladi. Shartini aytib o'tdim. Sharti shu videoga bitta like deb bosib turib, kommentariyaga kirib omad deb yozasiz va agroservis do'koniga kelib, istalgan turdagi motoblokni xarid qilganingizdan keyin mana shu barabanda aylantirasiz. Bu barabanimizni ichida ko'chada ko'rsatib o'tgan balgarkam ham, shurpavorim ham, aytib o'tgan dori apparatlarim ham, dazmonlarim ham, motoblok uchun instrumentlar, balgarkamlar, xullas, punning ashta turgan instrumentlarni hammasi bu barabanda ichida bor. Kelasiz, barabanni shuni aylantirasiz-da, qanaqa turdagi instrument tushadimi, motoblokni zapchaslari tushadimi, farqi yo'q. Qanaqa turdagi instrument tushsa ham, mutlaqo tekin narxga olgan motoblogingiz ustiga shundoq qo'shib beramiz. Faqatgina sharti shu videoga bitta like deb yozib, kommentga kirib omad deb yozib qo'yganingiz uchun yaxshi-yaxshi instrumentlardan yutib olib ketish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Aytib o'tgandek, bugun sizlarga motoblokning qiroli va motoblokning ichida eng zo'r bo'lgan motoblokni tanishtirib o'taman. Bu albatta har doimgidek TX motoblok. Chunki bu TX motobloklari sifatlari Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Sifatlariga 1 yildan garantiya beriladi. Undan tashqari ko'pchilik o'zi TX motoblokni olib ishlatib ko'rganlar biladi yoki boshqa motoblok ishlatib yurganlardan borib bitta so'rasalaring, ukam orzuing nima desalaring, boshqa motoblok ishlatib yurgan akalarimiz ham ko'pi TX motoblokni olishni orzu qiladi. Chunki akalar TX motoblokari quvvat tomonlama ham, sifat tomonlama ham juda ham baquvvat, hamda sifatli, hamda zo'r qilib ishlab qo'yilgan akalar motobloklar ichida prosta tak bo'lmasi bu TX motobloklari bo'ladi. Albatta, bu ham originali bo'ladigan bo'lsa akalar, shuningizga adashib qolmaysizlar. Atrofda простой modellarini ham sotishyapti. Agarda originalini xarid qilaman deydigan bo'lsangiz, ekranda pastidan nomerlarni olveryapmiz. Bemalol telefon qilib, originallarini suv tekin narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari ichkarida ko'rsatib o'tganimdek va shu yerda turgan bonuslari bilan prosta tak bonus sifatida instrumentlarni qo'shib olib ketishingiz mumkin. Hozir motoblogimiz haqida qisqa ma'lumotini beraman va kimdan kim mana shunaqa motoblog oqtarib yurgan bo'lsa, yoki ukam bizga arzonchirog'i, yoki ukam bizga eng zo'ri deganlar uchun farqi yo'q, hamma turdagi motobloglardan bor. Hozir bu motoblogimizni ma'lumotini beraman va kimga qiziq bo'lsa ekranda pastdagi nomerga telefon qilib, bemalol aloqaga chiqib, optim narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Bo'lmasa boshladi akalar. Bu motoblogimiz akalar TX firmani 170 motorlari bilan jihozlangan benzinli variant akalar. Yoqilg'i turlari benzin bo'ladi. Benzin baklari 3 litrli bo'ladi. Soatiga 0.5 litrdan benzin rasxod qilib beradi nagruzka holatida akalar. Undan tashqari yurishlarini ko'pchilik so'raydi. Akalar yurishlari zavodni orqali yarimta tortganliklarda zavod bo'ladi. Hamda oldiga 2ta, orqaga 1ta skorslari bilan joylab qo'yilgan bo'ladi. Keyin boshqa 7 ot kuchliklar motoblokga qaraganda reduktor ham anchalar katta reduktorlardan qo'yilgan bo'ladi. Hamda orqa tomonida qishloq xo'jaligiga e'tibor beramiz akalar. Qishloq xo'jaligiga suv nasos, karter apparatlari hamda pompalarni ham qo'yib ishlatsa bo'ladigan joy. Yana bitta eng qiziq joyini aytaman akalar. 7 ot kuchlik motoblokda ichida eng katta balonlisi bu TX motoblokları bo'ladi. Chunki balonlari ham juda ham katta, 10 balonlar bilan jihozlab qo'yilgan bo'ladi. Xullas, agarlar maqtaymansa, juda ham maqtaydigan joylari ko'p, chunki haqiqatdan ham eng zo'r motobloklar bu TX motobloklari bo'ladi. Narxiga o'tadigan bo'lsak, narxi agarlar kompleksi 3 qatordan 6 qator frezasi, motoblok, undan tashqari tormoz, dokument, kluch plus, undan tashqari plus barabanni aylantirib, mana shunaqa instrumentlarni yutib olasiz. Shu xossani butun hamma narsani atiga 4 million so'mga xarid qilib olishingiz mumkin. Albatta, kelsangiz, narxini ham kelishtirib, bundan ham arzonroq qilib, suv tekin narxlarda qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda pastdagi nomerga telefon qiling va agroservis do'koniga kelib, optim narxlarda eng sifatli bo'lgan TX motobloklardan xarid qiling va sizga uzoq umr va zo'r sifat tomonlama
ishlab beradigan motobloyni xarid qiling. Undan tashqari aytib o'tgandim, hoziroq shu videoga bitta layk bosib qo'ying va kommentga omad deb yozib qo'ying va agroservis do'koniga kelganingizda istalgan turdagi motobloy, xoh arzon, xoh qimmat motobloy bo'lsin, farqi yo'q. Qanaqa motobloy olsangiz ham barabanda shuni aylantirasiz, qanaqa sovg'a tushsa ham gap-gap, prosta tak tekinga olgan motobloyingiz ustiga qo'shib beraman. Faqatgina shartini bajarib qo'ysangiz bo'ldi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilinglar. Manzil Farg'ona shahar Avval qishlog'i agroservis do'koni. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.